Assalomu alaykum, hurmatli GREENLEAF hamkorlari. Mana bugun 2021-yil 26-may sanasi. Biz tog'li kompleks lineriga tashrif buyurganmiz. 250 nafar GREENLEAF lider ustozlar hammasi to'planishgan. Bugun 2-chi trening kunimiz. Hozir hamkorlar trening boshlanishidan oldin musiqa tarafida. Mana shu auditoriyada juda ham ko'pchiligimiz ustozimiz. Aynan namuna qilib ko'rsatishga arziydigan inson. Har bitta shogirdining qalbidan joy ola oladigan inson. O'zini manfaatidan va shogirdining manfaatini ustun qo'ygan latofatli go'zal, butun respublikaga namuna bo'la oladigan darajada kuchli imperiya yaratgan. Mana shu joyda juda ham ko'pchiligimizda aynan meni va Tibaratovji va ustoz bo'lib bizni yonimizda yelka-yelka turib berib, hamisha bizga poddeshkada bo'lgan. Mana shu tadbirni tashkillashtirishga ham bosh-qosh bo'lib, butun respublikani boshqara oladigan insonimiz Farida xonim Arslanova tashkil etdi. Havas qiling, maqsad qiling, kim xohladi shu darajada turishdi? Kim sarsin enerji bu bog'cha? Tez orada xudo xohlasa bu sahnada mana shunaqa guldiroq qarsdagilarda, promotionlarda o'rnidan turgan holatda sizni ham kutib olishim.